Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hozirgi kunga kelib, milliy liboslarimiz urfga kirdi. Aslida milliy liboslarni kim urfga kirgizgani bilasizmi? Mashhur yulduzlarimizdan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulsanam Mamazoitova har bir qo'shiqlarida turli xil atlas kiyimlarini kiyib chiqib, milliyligimizni barchaga tarannum etdi. Shundan so'ng boshqa xonanda, aktyor, aktrisalarimiz ham milliy liboslarimizdan foydalana boshladi. Hozirgi kunda esa barcha milliy liboslarimizni chiroyli qilib kiyib kelishmoqda. Ushbu dasturimizda biz milliy liboslarimizni kiyib yurgan mashhur yulduzlarimizni sizlarga taqdim etamiz. Mashhurlar milliy libosda. Marhamat, tomosha qiling.
Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.